Eshitamiz, ey bolalar. Bugun payshanba, tozalik kuni, tirnoqlarni tekshiraman. Tushunarlimi? Qani, kelinglar bitta-bitta. Yaxshi, kel. Yaxshi, kel. Tez. Yaxshi, kel. Yaxshi, kel. O'zing bilasan, a? O'sganlar o'zinglar bilasizlar, to'g'rimi? Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kel. Yaxshi, kel. Yaxshi, kel. Yaxshi, kel. Давай, сюда. Yaxshi, давай, kel. O, assalomu alaykum, братан. O'zing bilasan, a? Bor. Ha, молодец. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni yengil shamol deb hisoblaymiz. O'zinglar bilib. Yaxshi. O'sgan. Qabul qochib tur. Nimaga bular tushunmaydi axir? Bor. Молодец. Давай. Onasini emsin. Bu g'urbat bizdan oldin bo'lgan, bizdan keyin ham qoladi. Молодец. Keyingisi. Yaxshi. Yema tirnog'iga. Yaxshi. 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 O'sgan tirnog'ing o'tib yoqqa. Tirnog'ingiz, tirnoq o'sish ko'z Mana shu qilig'ing menga yoqmaydi, bilasanmi? Istaman senga anaqa deyishdi. Bor yo'qol. Yaxshi. Yaxshi. Tak, yaxshi. 90% yaxshi.